Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, Madaniyat va ma'rifat telekanalining qadrli muxlislari. Demak, birgalikda o'qiymiz loyihasi navbatdagi soni yana efirda. Bugun biz 20-asr o'zbek adabiyotining, 20-asr o'zbek romanchiligining nodir namunalaridan biri, umuman siyosiy elita tadqiq qilingan nodir asarlardan biri, demak, Lolazor romani haqida fikrlashamiz. Shu maqsadda studiyamizga bir qator ustozlarni, do'stlarimiz taklif qilganmiz. Dastlab ular bilan tanishtirib o'tsam. O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti dekani dotsent Akbar Nurmatov Akbar aka. Assalomu alaykum, rahmat. Keyingi mehmonimiz mahalla telekanali bosh muharrir o'rinbosari jurnalist Adham Arslonov. Adham, sizga xush keling. Navbatdagi mehmonimiz Andijon davlat universiteti katta o'qituvchisi, filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori Mashhura Sheraliyeva. Mashhura aka, sizni ham xush keldik. Navbatdagi mehmonimiz esa filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori, yozuvchi Sadulla Qur'onov. Sadulla, xush kelibsiz. Hamma mehmonlarimizga birinchi o'sha qisqa savolimki, yaqinda bitta birga ishlaydigan hamkasbimiz, ya'ni u na o'sha xotam sho'rolarining davrini biladigan, umuman shaharda tug'ilgan va u davrlarni ham bilmaydi, u siyosatni ham bilmaydigan, kitobga qiziqadigan bir hamkasbimiz yaqinda o'sha kitob so'radi, o'shanda men Lolazor tavsiya qilgandim va unga ya'ni shunaqa endi kitob hozir bugungi kun nuqtai nazari bilan olganda juda katta roman. Endi bugun o'zi sal kengroq maqolani yo bo'lmasam kengroq SMS'ni ham o'qimaydigan avlod paydo bo'libdi. Shunaqa paytda bu kitobni juda katta qiziqish bilan o'qiganligini aytib, umuman kitob juda ma'qul kelganligini qayta-qayta ta'kidladi. Shundan yana bitta savol bo'libdi-ki, ya'ni bu kitob o'sha 88-yil nashr qilingan biz o'shandan beri deyarli tinimsiz o'qilayotgan romanlardan bittasi. Ya'ni biz o'sha paytdagi o'ylaganmizki, ya'ni bari buni o'sha uni qahramonlarini, o'sha qahramonning prototiplarini, o'sha davrning azoblarini, og'riqlarini, kerak bo'lsa o'sha latifaga aylangan voqealarini biladigan odamlar borligi uchun ham buni o'qiyapti degan qarashlar ham bor edi. Lekin bugun ham bu tinimsiz deyarli yaxshi qabul qilinyapti, yaxshi o'qilyapti. Ijtimoiy tarmoqlarda ham, masalan, shu kecha kunduzda ham 100 yaqin o'zida 2-3 ta maqolalar, munosabatlar chiqdi. Ya'ni tinimsiz davom etib kelyapti. Bu o'sha romanning tili bilan bog'liqmi, mavzusi bilan bog'liqmi, yo o'sha ya'ni mavzuning doirasi bilan bog'liqmi? Ya'ni bizda o'sha siyosiy elita bilan bog'liq, siyosiy elitadan tadqiqi bilan bog'liq. Nazar yaxshi bo'libdi, bir yaxshi gap bor-ku romanda aytadi. Yaxshi ham deydi, ko'ngil daxilsiz deydi. Agar deydi, shu ko'ngil daxilsiz bo'lmasa nimalar, ya'ni oshiq, mashuqni xullas ko'p muammolar paydo bo'lar degan gapni aytadi. Biz uchun ko'nglimiz daxilsiz bo'lishiga qaramasdan bu mavzu haqida o'ylashga ham qo'rqayotganimiz uchun deyarli bu haqida bunaqa keng ko'lamli boshqa asar yo'q. Umuman asari hozirgacha o'qilayotgan asosiy sabablarini nimada ko'rasiz? Umuman roman haqida qisqa. Endi romanga qiziqish tabiiy, sababi endi kim bo'lishdan qat'iy nazar odam hech bo'lmasa yaqin o'tmishiga qiziqadi-da. Bu birinchidan. Ikkinchidan bu asar deyarli bir 50 yillik 20 asrning 30 yillaridan toki 80 yillarda oxirigacha bo'lgan voqealar, ijtimoiy, siyosiy, maishiy deylik. Shu o'zbek hayotidan, o'zbek o'sha davrning, sovet davri deymiz, o'sha sho'rolar davridagi bo'lgan barcha ya'ni epik asarda, endi bu butun keng palatnada o'shani juda keng ta'sirlab bergan. Bu ta'sirlab berganda ham shunaqangi bir usulni tanlaganki, ya'ni kinoya ustunlik qiladi, kesatiq istehzo bilan. O'sha publitsistik ruh kuchli birinchidan. Keyin asarni o'zining kompozitsion qurilishi bir qiziq tuzilgan. Agar tuzilishiga oladigan bo'lsak, chunki asarning bosh qahramoni yozuvchi. Keyin yozuvchi qissanavus Saidqul Mardonov bo'ladigan bo'lsa, endi qissanavus. Uning qahramoni ham yozuvchi. Yoki jurnalist yozuvchi. Bu yozuvchimiz shuni atay tanlagan ko'rinadi, chunki oson bo'lsin. Haligi barcha mavzuni birinchidan qamrab olish, ikkinchidan o'sha samimiy kinoya doimo soxta
karlikçilikni yoki soxta maftunkorlikni yoki soxta ma'budlarni mahkum etishning eng oson yo'li kinoya bilan, istehzo bilan, kesatiq bilan o'sha borliqni latifa noma qilib tasvirlasangiz, birinchidan kitobxonga yoqadi va kitobxon o'ziga mahliyo etadi. Lekin uning murakkabliklari keyin kelib chiqadi. Mana shu men asosiy asarning yutuqlaridan biri shunda deb bilaman. Mana shu kompozitsion qurilishining o'zgachaligi, keyin real voqiylik shu darajada mahorat bilan, garchi Saidqul Mardonqulov yoki Nazar Yaxshiboyev tilidan bir necha marta aytiladi. Hali mahorat yo'q bizda. Bizda samimiylik bor. Bizda haliga achchiq haqiqat bor. Voqiylikni bo'yab bejamasdan, soxtalikdan xoli holda biz tasvirlashni yoki o'zimiz tuyg'ularimizni ifoda etishni yaxshi ko'ramiz deydi. Xalq iboralari juda kuchli ishlatilgan, juda ko'p xalqning o'zidan ichidan terib olgan, tesha tegmagan gaplar deymiz-ku. O'sha gaplar juda ko'plab uchraydi. O'sha o'zi yashagan davrga, ayni davrga ta'rif berishda men Murod Muhammad Do'stov mahoratli yozuvchini kam ko'rganman. Juda haligi o'zimizning klassik yozuvchilarimizdan ta'riflarini o'sha Zarbul masalida ham deylik, Abdulla Qodiriyning o'sha achchiq tilini juda o'zlashtirgan. Shuning uchun ham menimcha asar o'qimishli. Hozirgi zamon o'quvchisiga ham o'qimishli. O'sha davr sinovidan o'tib kelyapti ekan, demak, haqiqatan ham ajoyib yozilgan keng palotnada keng epik asar. Deb men ham hisoblayman shunday. Rahmat. Mashhur opa, men asardagi hozir Akbar aka aytayapti, ya'ni o'sha bemor va qissanoz, ya'ni bitta voqelikka ikki xil nuqtai nazardan qarash. Bu baribir adabiyotda juda yangilik emas-ku, aslida. Masalan, o'sha nimani ko'proq bu masala ketganda folklorni aytamiz yo o'zbek adabiyotida ham bungacha ham bor edi bunaqa yo'nalishlar. Buni masalan, o'shalar takrorlab qolmaganmi? Bu qanchalik o'zini oqlagan? Masalan, o'sha voqelikda, o'sha holatda endi bu yerda albatta yozuvchini tili nuqtai nazardan deyarli yutib ketgan ikki tomonda ham. O'zi mana shu ya'ni ikki xil bitta voqelikka ikki xil munosabatda kelish, o'sha qissanovis va bemor yo'nalishi bilan borishi. Asarni domla aytib o'tdilar, rostdan ham kompozitsion qurilishi nihoyatda puxta, qiziqarli ishlangan. Uni asosiy qismlari aytilyapti, bemor boblari va qissanovis boblari bor. Aslida bu yerda uchta qism bor deb aytish kerak. Bu yerda manzaralar qismi ham bor. 10 ta manzara bor. Chunki yozuvchi asarni yozish davomida voqelikka ham Nazar Yaxshiboyev nigohi orqali qarayapti, bemor boblarida va qissanovis boblarida Saidqul Mardonni nigohi orqali qarayapti. Lekin shuni o'zi yetarli bo'lmayaptida, yozuvchi o'zini nigohini berishni ham xohlaydi, o'zini nuqtai nazarini ham. Shaklan olib qaraganda, formal olib qaraganda manzaralar xuddi qissanovisga tegishli deb aytiladi. Ya'ni qissanovis aytadi, nedir boshqa ohang kerak deydida, manzaralarni boshlaveradi. Lekin aslida shunaqa nedir boshqa ohang muallifni o'ziga kerak bo'lgan. Muallif Saidqul Mardonni ham bemor boblaridagi Nazar Yaxshiboyevni nigohidan ham chetlashib turib, o'zini nuqtai nazarini berishni ham xohlagan. Siz aytayapsiz, boshqalarni takrorlab qolmayaptimi degan narsani. Bu yerda men gruzin yozuvchisi Chabua Ameridzebeni Data Tashxa degan romani bor. Bir necha o'nlab qahramonlarni nigohidan tasvirlanadi. Asosiy qahramonlarning hayoti. Va bizda shuni yana bitta tajribasi bor, O'tkir Hoshimovni ikki eshik orasi romani bor. Ularni Lolazor romani takrorlamaydi, takrorlanmasligi u yerda faqat formal shakl jihatidan qaysidir qahramonlarni nigohi orqali berilayotgani nuqtai nazardan o'xshaydi xolos. U yerda boshqa tipdagi qahramonlar yaratilgan, voqelikka umuman boshqa nuqtai nazardan yondashilgan va avval adabiyotda ko'nikilgan qahramonlarga, obrazlarga, tiplarga ham, ijtimoiy tiplarga ham umuman boshqa tomondan yondashilganligi uchun ularni takrori bo'lmagan deb hisoblayman. Rahmat. Endi mana bu qissanovis haligi men nomi, haligi qahramon nomidan men deb hikoya qilinadi. Keyin muallifning ham nutqi bor. Gohida o'sha manzaralarni tasvirlaganda yoki u garchi qissanovis tilidan bo'lsa ham o'sha Nazar Yaxshiboyevni hayoti tasvirlanganda ham u yerda muallif nutqi ham ketadi. Keyin gohida Nazar Yaxshiboyevning o'zining men nimasidan, ya'ni duragay nutqlar ko'pda. Duragay deganimiz qorishma nutq deymizmi, haligi ajrata olmaymizda kimga tegishli ekanligini. Muallifni nutqini ichiga qahramonni nutq kirib kelaveradi. Bemalol haligi bemor boblarida shunday Yaxshiboyevni
söz bilen gapirib ketaveradi. Tilidan gapirib ketaveradi. Sabina yaqinda Oynos portalida bitta maqolangiz e'lon qilindi. Endi yurda sarloq ham o'sha portaldagilar qo'ygan bo'lsa kerak, chunki ijtimoiy tarmoqlarga mos bo'lgan sarloq qo'yilgan. O'shaning uchun aynan sarloqani o'zini aytmadim. O'shanda nazar yaxshi bo'lib haqida shunaqa fikrlaringiz bor-da. Bu hayot oxirlab o'tgan umrini sarhisob qilarkan faqat ro'yoni ko'rdim. Na turmushda, na ijodda, va na mansabda. Yuk bosadigan biror xayrli ish qilganini bilmayman. Shu sababli zig'ircha bo'lsa ham yolg'on aralashmagan, qo'li bilan ushlash mumkin bo'lgan rost ish qilishni ko'ngliga tugdi. O'z qishlog'ida bog' yaratdi. Bu bog' nazar yaxshi boyib dunyoga kelib topgan yagona haqiqatdan haqiqati birdan bir yupanchi edi. Shu o'zimdan bog' masalasi baribir asar juda qiziq. Ya'ni shu bog' bu rostdan ham yupanchmi yo bu boyagidek yolg'on yupanchmi? Chunki uni vazifasi butunlay boshqa edi-ku o'zi. Masalan, u agar keyingi nazar yaxshi boyibni oladigan bo'lsak, endi u katta ya'ni umrini boshqa narsaga sarflagan odamindi. Hozir bu yerda o'sha oxirida hammasidan ishonch qolmasdan oxirida faqat bog'ga kuch berishi bu uni ojizligi bo'lyapti. O'zi mana shu qanaqa bog'? Qanchalik u reallik u yerda? Bevosita shu bog' masalasiga o'tishdan oldin hozir bu yerda ko'tarilgan muallif nutqini yo'qligi masalasidan kelib chiqmoqchiman. Aynan shu savol bilan bog'lab yuboraman. Ya'ni bu yerda hamma nutq qahramonlarini bevosita o'sha Said Qulmardonni qissanavisi yoki Nazar Yaxshiboyevni nigohidan o'tadi va yozuvchi subyekt imkon qadar qochadiki o'zini mavjud voqealikka aloqadorligini ko'rsatib qo'yishda. Bu yerda yozuvchi shunday bir maqomda turadiki, mana shu yolg'on hayotdan men yuqoridaman. Men faqat kuzatuvchiman degan o'zi uchun bir davoni ko'zlaydiki, biror bir o'rinda o'zini o'sha voqealikka daxldor sifatida ko'rsatmaydi va shu bilan birga ana shu nuqtai nazarni qo'llash bilan birga o'z qahramonlarini barcha-barchasiga kinoyaviy nuqtai nazardan qaraydi. Ya'ni hech qaysi biri ideal hayot kechirmagan, ya'ni bular hammasi yolg'on hayotda umr kechirgan. Va Nazar Yaxshiboyevni eng katta fojiasi, balki bu fojia deb atasa bo'ladimi, hayotini so'ngiga kelib butun umrini o'zi bilgan holatda, aynan shu joyi, o'zi bilgan holatda yolg'on mafkuraga, yolg'on siyosatga, bir yolg'on bir aqidalarga bag'ishlaganini his qilishida bo'ladi va umrini so'ngida ana shu yolg'on aralashmagan, haqiqatda qo'l bilan ushlash mumkin bo'lgan, haqiqatda shu yurtga, shu zaminga foydasi tegishi mumkin bo'lgan odamlarga foydasi tegishi mumkin bo'lgan bog' yaratishni maqsad qiladi. Menimcha, o'zi asarni butun o'sha pafosi ham, mazmuni ham shu bog' bu bog' ramziy olsagan bo'ladi. Bu ramziy olsagan bo'ladi, real ma'noda olsagan bo'ladi. Ana shu har bitta odam ana shu haqiqatni qo'l bilan ishlab ko'radigan narsani yaratib ketmagunicha hayotda bir natijaga erishmaydi degan bir fikrni aytmoqchi bo'ladi. Bog' ana shu obraz bo'lsa kerak bu yerda. Sadrlarni gapini davom ettiradigan bo'lsam, bog' bu yerda farovonlik, obodlik ramzi lolazor bor edi-ku. Lolazor romanni nomi baribir. Soxta lolazor bor edi. Hali kesib olib kelib o'rnatilgan, ko'chirib olib kelingan lolalar bor edi. Yaratgan bog'i Yaxshiboyevning asarining oxirida shu lolazorga, shu daraxtlarga qarama-qarshi qo'yilyapti. U oshno keladida, ha, mana hamma yer obod bo'lib ketibdi deb o'zini qishlog'idan ham mamnun bo'lib ketyapti. Lekin bu soxta bog'ga obodlikda ramzi sifatida, farovonlik ramzi sifatida bog' yaratyaptiki, aslida o'sha qishlog'dan chiqib ketishayotganda o'sha qishloqdoshlariga qaysidir darajada qayishib, nimadir foyda tegadigan odam bo'lishni xohlagan, chunki Xotam Suvronning niyati shu edi. Lekin umrbod juda martabalarga ko'tarildida, juda yuqori maqomga ko'tarilishdida, lekin o'zini qishlog'i uchun, bu degani qishloq ham ramziy ma'noda, oddiy xalq uchun, butun O'zbekistondagi oddiy xalq uchun hech narsa qila olmadi. Shu ma'noda romanni markazida yolg'on bilan haqiqat ziddiyati turadi-da. Masalan, Xotam Suvro rostlik obrazi, ya'ni rostlik timsoli. Xotam Suvroni qilayotgan ishlari, harakatlari haqiqatda rostlik.
Lekin mana Qurbonoy bu yerda yolg'onni timsoli bo'ladi va ikkisi bir-bir bilan ziddiyatga qo'yiladi. Xuddi Lolazor bilan bog' bir-biriga ziddiyatga qo'yilgani kabi. Kommunizmda ham ramzi qaysidir darajada o'sha soxta Lolazor daraxtlar unga yetisha olmadi, lekin kichkina bo'lsa ham bitta bog' yaratib ketdi. Rostlik masalasi aslida murakkab qiyin ekan bu yerda. Chunki yaxshi bo'libdi, o'zi ham shu bilan ham azobda-da. Chunki u rost deb nimagadir ishonmoqchi bo'ladi, nimandir rost deb ko'rgisi keladi, lekin bu yerda nimada men yaxshi bo'libdi masalasi ham juda og'ir-da. Go'yoki o'sha istihzo bilan o'zini shu voqeadan balandroq turmoqchi bo'layotganini ko'rsatmoqchi bo'ladi. Nazar yaxshi bo'yib obraz haqida o'ylaganda doimo Folknerning bir gapi esimga tushadi. Meni deydi, risoladagidek kam kuchi yo'q, odam qiziqtirmaydi qahramon sifatida deydi. Menga deydi, doimo o'zi bilan o'zi kelishmayotgan, jamiyat bilan kelishmayotgan, tevarak atrofi bilan, o'zining o'rab turgan olami bilan kelishmayotgan odam meni obraz sifatida qiziqtiradi deydi. Nazar Yaxshiboyevni Murod Muhammad do'st eng jozibali qilib yaratganining siri ham shunda deb bilaman. Chunki u avvalo o'zi bilan o'zi kelishmayotgan, o'zi bilan o'zi kurashayotgan. Jamiyat bilan doimo o'sha kinoya usulini tanlagani shunda. Haligi minglab epizod bor. Minglab epizodda turlanib turadi. Bitta gapni gapirib, haligi deylik çarşamba balam deb unga haligi kesatiq qiladi. Keyin yana oxirida o'ylaydik, o'z çarşamba balam menga sadoqatli shogirddan bitta bo'lsa shu deb turib unga rahmi ham keladi. Mardsan ko'pda shu yordam ham bermoqchi bo'ladi. Nazar Yaxshiboyevning qalbi xuddi kamalakdek tovlanib turadi. Uni ushlab bo'lmaydi. Qayerda nima sammi gapiryapti-yu, qayerda kinoya qilyapti, qayerda haligi kelajak haqida gapiryapti. Masalan, o'sha bog' haqida gapirdingizlar. Said Qulmardan qolib shunday odam deydi, men biladigan odam shu sammi gapiryaptimi yo yo'qmi, hatto vasiyatini ham shubha ostiga oladi-da. Shuning uchun Nazar Eshonqul obraziga bir tomondan yondashib bo'lmaydi yoki ikki tomondan ham yondashib bo'lmaydi. Nazar Eshonqul o'sha asarning bütün cazibasını, mahiyyatını kurtarıp durgan obrazlardan bittasi. O'zi Lolazor romani, bu meni shaxsiy fikrim, menimcha o'zbek romanchiligining eng yuqori darajasi hozircha men uchun. Chunki masalan Qodiriydan boshlangan romanchilikda 20-asrdagi eng yuksak namunasidan bittasida ham epik tafakkur bo'yicha, ham obrazlar tizimi bo'yicha, ham badiiy makonning ham davrning, ham insonlarning hayoti, ham siyosiy, ham ijtimoiy, ham madaniy barcha sohalarni yo'llarni, barcha voqeliklarni o'zida qamrab olgan bir haqiqatdan bir Lolazor-da u. Va yana bir narsa borki, domla yaxshiroq biladi bu masalani. Endi sobiq o'sha sho'ralar davrida sotsializm degan metod bo'lgan. Ko'pchilik biladi. Haligi odam kommunist bo'lsa yo komsomol bo'lsa juda yaxshida, shu bo'lmasa bir yomon. Xullas mana oq, mana qora deyilganda. Xudo ertaklarda oq deb qora deb degandek. Lolazorda unday emas. Lolazorda tirik odamlar hammasi. Yo mana Yaxshiboyev to'g'ri mana ko'ngli masalasi, necha marta turlanib tuslanishlari, Saidqul Mardonovni o'zini ham ba'zan shu o'ylaymanki, Murod Muhammadov o'zi aytolmagan qaysidir yuksak xislatlarni Saidqul Mardonovga bergandek tuyuladi ba'zan. Keyin oshno masalasi u yerda. Umuman obraz juda ko'p-ku. Va Lolazorni nima uchun qayta-qayta o'qilaveradi? Masalan, men juda bilmayman, 100 martadan ortiq qaytadan o'qiganman va har safar nimadir topaverasan-da. Tugatib bo'lmaydi. Til masalasi ayniqsa bitta men sanagandim, ko'ngil bilan bog'liq. Ko'ngli sindi, ko'ngli idi, ko'ngli ochdi, ko'ngli ko'ngil bilan bog'liq 150 dan ortiq ko'ngil bilan boshlanadigan 150 dan ortiq ibora-ibora. Bu juda bitta manzarani ichida. Tilda o'ynatib tashlagan. O'zbek tilidan bunday yoza oladigan yozuvchi juda kam, juda kam. Ko'p mana hikoya, nasriy narsalarni o'qisang chaqir tosh ko'p-ku, tishing tegib ketaveradi, o'qiy olmay qolasan, qoqilaverasan, satrda qoqilasan. Murod akada so'zni rangigacha, hidigacha, yumshog'i qattiqligigacha his qilib turasan-da Lolazorda. Va Lolazorda hozirgacha nima uchun o'qilayotganligi,
Samimiyligi eng asosiysi. Said Qulmurdan aytadiki, biz qachon o'zimizdan o'zgani o'zganmiz deydi. Yozuvchi o'zini ko'nglini bermasa, o'zini tinatidagi hislatlarni undaganda hali o'zini qonini bermasa, qahramonlarga bunchalik yuqumli bo'lmaydi-da. Va bog' masalasida. Endi mana mansabga erishib ko'rdi, hamma narsaga erishgan, hali xizmat ko'rsatgan artistiga unvonni ham olgan. Endi aytadiki, yaxshi deydi, jurnalist bolalar farosati bor, birinchi olgan unvonni eslamaslikka deydi, farosati yetadi. Masalan da yurtni egasini oynisi, jo'rasi birga o'qishgan, hamma narsani ko'rgan odamni va buyoq yostiqda kitoblar yozgan, hammasi ro'yoligini o'zi ham biladi. Osmon mezonlardan yiltirar edi deydiki, mezon qanday bir uchib yengil uchadigan narsa-ku. Lekin mo'rtgina narsa, lekin nuqul tepaga uchadi. Va umrini oxirida qarasa o'zi ham shu mezonga o'xshab uchganda u bir umr. Va keyin deydi, mana Said Qulmardonda deydi, o'borib ishlatadi. Sal qoladi Said Qulmardon ishonishiga, samimiyligiga. Nazar yaxshi bo'lib. Keyin qarasam deydi, birorta daraxt deydi mevali emas. Hammasi deydi 100 yillik, 200 yillik chinor, shunaqa meva bermaydigan uzoq yillik daraxt. Yaxshi bo'lib o'zidan bu yoqdan nom qoldira olmagandan keyin hech bo'lmasa Nazarbog' deb hali bir xillar oti uloqda zot ayirsa, otimni oti emas, meni otim chiqsa bo'ldi deydi-ku. Xuddi shundayda, tili masalasida men ko'p qidirganman. Murod akani ta'sir, hamma ta'sir nimasi bo'ladi-ku yozuvchilar. Sergey Davlatovdan bor va eng asosisi bu Fozil Iskandar, Abxaz yozuvchisi va ikkinchisi Grant Matvasyan, arman yozuvchisi. O'zimman bular ruhiyati ham bir-biriga yaqin odamlar, kinoyali, yumor bilan, hali zaharxandasi ham bor, shakarxandasi ham bor va shu yozuvchilardan nimadirlar ijodiy tajribalarni o'rgangan bo'lishi mumkin. Lekin o'zbek uchun qiziqligi bu yurtda birorta bir nima yo'q-da, hali Nazar Yaxshiboyev buni bir nima qiladi, ustidan kuladi yozuvchilarning ustidan. Kallasiga shapka kiydirsang o'rusga o'xshaydi, qalpoq kiydirsang o'zbekka o'xshaydi. Tinati yo'q qahramonlar, Nazar Yaxshiboyev hamma qahramonlari o'zbekona xarakterli. Xotam Shura ham o'zining shu hali qo'lini bunday qilib Leninga o'xshab kelajak sari olg'a deydi-ku. Shu ishonatda o'qilayotgan ishiga. Ishonadi va qarang, uni tashlagan oshig'i ikkita yigitga tushdi va bu oshiq doim olchi turib berdi-da. Bittasi bir yurtni egasiga aylandi, rahbariga, bittasi uning eng yaqin mirzosiga deylik-da. Merosxo'riga. Va keyin menimcha hozir qandaydir bir lolazorda obrazlardan bir tahlil qilish boshlash kerakmi masalan, yoki badiiy makon mana shunday qilib navbat-navbat o'tilmasa juda chalkashadi. Keyin Shuropa nimadagi latifa ohang haqida yozgan ingiz bor-ku, o'shanda endi Ahmad Otaboyevni o'sha rostdan ham latifa ohangi ba'zida oshib ketganday bo'ladi-da, uni e'tirozlar bor-ku. Ya'ni tinimsiz o'zidan, ya'ni har bir holatdan, har bir bo'yi keladigan shogirdidan, u har bitta kitobni nashr qilayotgan har bir holatdan latifa yasamoqchi-da, hech bo'lmasa shu bilan. Masalan, shu joylar rostdan ham oshib ketmagan, mana shu masalasi qanaqa? Lolazor romani nashr etilgandan keyin, chop etilgandan keyin Umaral Normatov domlaning taqrizi bilan bir vaqtda o'zida ikkita taqriz chiqqan. Umaral Normatovniki to'laligicha e'tirof va Ahmad Otaboyevniki ko'proq tanqidiy ruhda, ko'proq inkor qiladigan ruhda bo'lgan. Ya'ni u bunaqa fojiy holatlar ustidan kulib yozish qanchalik to'g'ri degan savolni qo'yadi va latifa ohangi qanchalik mos keladi degan masalani qo'ygan Ahmad Otaboyev maqolasi. Keyinroq bu narsalarni o'rgangandan keyin latifa ohangi bilan bog'liq holatda men o'sha PhD dissertatsiyamda yozganman. Ya'ni latifa ohangi kirib kelishi tasodif emas. Bu kinoyaviy voqelikka kinoyaviy munosabatda bo'lishining tagida xalqni o'zini ichida, ziyolilarni ichida ham yurgan o'sha ijtimoiy siyosiy ideallarni ustidan kulib yaratilgan latifalar nihoyatda ko'p bo'lgan. Nihoyatda ko'p bo'lgan. Ya'ni ruslarda o'sha oshxonadagi suhbat degan tushuncha bor. Ya'ni odamlar haqiqatda ijtimoiy siyosiy rasmiy hayotda o'zida ayta olmaydigan narsalarini haqiqatni oshxonadagi suhbatlarda aytishgan. Bizda endi haligi ko'chani gaplari, ko'cha-ko'yini gaplari degan jumlani ham ishlatgan Ahmad Otaboyev. Va qaysidir darajada Ahmad Otaboyev to'g'ri nuqtai nazardan yondashyapti. Faqat bunda asarni kamchiligi sifatida ko'rsatishiga qo'shilmaganman. Buni
narsani. Ya'ni haqiqat asosan rasmiy doiralarda emas, undan tashqarida ko'cha-ko'yda aytilyapti, oshxonalarda aytilyapti. Demak, o'sha narsalarni shunday asarga olib kiryapti yozuvchi. Bu postmodernning xususiyatlari o'z-o'zidan xalq og'zaki ijodi, xalq hayotiga yaqinlashish, boshqalar hammasi qorishib ketadi-da, butun bir xalq yaratayotgan san'at bilan birga qorishib ketadi. Xuddi o'shining belgilari Lolazor romanida yo'q boshlangan edi postmodernning xususiyatlari. Ya'ni o'sha latifa ohangini kirib kelishi bir tarafdan rasmiy doiralarda aytilish qiyin bo'lgan narsalarni asarda aytishda yo'li bo'lgan. Shuning uchun biz Nazar Yaxshiboyevni ham asosan rasmiy bir maqomdagi odam sifatida ishlash jarayonida ko'rmaymiz. O'sha 10-15 kun davomida kasalxonada yotgan paytida eslayotgan voqea hodisalari ham asosan o'sha hamma narsani latifalashtirishdan iborat bo'lyapti. Rasmiy ishida ko'rganimizda uni yozuvchi bu qahramonni tashqaridan qarardida ichiga kirib borish qiyin bo'lar edi va rasmiy maqomi orqali tasvirlash Yaxshiboyevni hozirgi darajadagi obrazga aylantira olmasdi deb o'ylayman. Shu yerda bitta qo'shimcha qilaman. O'zi umuman 70-yillardan keyin jamiyatda ziyolilarda sekin-sekin anglash jarayoni kuzatilganda, ya'ni olib borilayotgan siyosat propaganda, mafkura real hayotga mos kelmay qolishi ochiq-oydin ko'rina boshlagan. Va hayotni o'zi shu darajada paradoksal bir-birini inkor qiluvchi, bu yoqda g'oya boshqa narsa, ura-urachilik boshqa narsa, hayotni o'zi boshqa narsa, real hayot bir-biri bilan haligi ziddiyatga kirishganda shuni o'zi latifaga aylanib borgan. Ijtimoiy ko'lamda real hayotni mana shuni o'zi latifaga aylanganki, aynan shu hayotiy manzaralarni bundan boshqacha usulda berish imkonsiz edi. O'sha paytda yozilgan boshqa asarlarni, deyarli bir paytda yozilgan masalan Jimjitlik romanini qarasak, unda ancha jiddiyat bor. Jiddiyat bor. Ana shu voqea hodisalarga fuqaro pozitsiyasida turadi yozuvchi, grajdanlik pozitsiyasida turib, ya'ni bo'layotgan o'sha siyosatda bo'layotgan yoki jamiyatdagi poraxo'rlik, boshqa narsalarga achinib qaraydi. Yoki kommunizmni hali istiqboliga ishonishini ochiq-oydin bildirib qo'yadi. Lekin xuddi shu yo'ldan borganda Lolazorda ham, ya'ni jiddiyat yo'li bilan borganda yozuvchi ana shunaqa deylik, 80-yillar oxirida yozilgan o'rta miyona asarlardan yuqoriga ko'tara olmagan bo'lar deb o'ylayman. Va bugungi kundagi o'sha asarni o'ziga xos ko'p o'qilishining sabablari ham aslida shunda. Ya'ni ijtimoiylik bilan bevosita bog'liqligi, umuman ijtimoiy ongimiz bilan, ijtimoiy tafakkur, yashash tarzimiz bilan, jamiyat haqidagi, siyosat haqidagi tushunchalarimiz bilan bevosita bog'liq, siyosiy madaniyatimiz bilan bevosita bog'liqligi uchun ham bu asar eskirmaydi. Va boyagi o'sha birinchi savolingizga yana ozgina javobim, asar juda ham serqirra. Unda har kim o'zini topishi mumkin. Oddiy o'sha latifalarga qiziqadigan odam uni latifalarni o'qiydi yoki tilga qiziqadigan, tilni o'sha serjilo bir matnni o'qishni yaxshi ko'radigan odamlar u matnni o'qib maza qiladi yoki tarixni ko'rishni istaganlar tarixni ko'radi. O'zini ko'rishni istaganlar, o'zligini ko'rishni istaganlar o'zligini topadi. Shu ma'noda juda ham serqirraki, uni menimcha har qanday o'quvchi bir vosita o'qib ketaveradi va o'zini darajasidagi qatlamni o'sha ma'nolarni his qiladi, shun bilan zavqlanadi deb o'ylayman. Shuning uchun ham qo'lma-qo'l bo'lib o'qiladi haligacha. O'z latifaning asosiy maqsadi kuldirish. Lekin Murat akani bu yerda mahorati shundaki, latifa aytib yig'latayapti-da. Tragizmni latifa bilan o'sha tragizmni kulgi bilan tragizmni qo'shib yuborilganida o'shani mahoratida olib qarasangiz, masalan deylik, Saidqul Mardonovni o'zi ham yoki Nazar Yaxshiboyevni o'zi ham o'zining eng chuqur qayg'ularini ham, chuqur alik istiroflarini ham shunaqangi yengil ta'riflaydiki, o'ziga o'zi kinoya bilan ta'riflaydi. Doimo kinoyani biz emas, uni o'zi chiroyli bera oladi. O'ziga o'zi kinoyani.
ve o'sha tragizmni yanada bo'rttirgan. Ya'ni bunu endi ijtimoiy pamflet desek publitsistik asar deb qo'ygan bo'lamiz. Lekin o'sha davrga berilgan bu baho ijtimoiy pamflet. O'sha to'g'ri aytayapsizlar. O'sha 70-80 yillarda hali ijtimoiy ong qaysidir ma'noda tanqidiy qarash shakllanganda yoki uyg'onayotgan deyishga men istihola qilaman, sababi biz hammamiz shu davrda bizda avlod yashagan, bizda shubha yo'q edi endi. Sotsializmga kamiz shubha qilishga bir o'rin ham bergani yo'q. Na ommaviy axborot vositalari, na kitoblar, o'sha butun temir parda bilan o'rab olingan hamma narsa filtr bilan beriladigan zamonda biz uni hech qachon shubha qilganimiz yo'q. Lekin nazariy shonqil birdaniga o'shani yalang'och tarzda inkor etish emas, badiy obrazlar orqali, o'sha ijtimoiy kinoya orqali, istihzo, kesatiq, zaharxandalar orqali, ya'ni qahramonlar o'ziga avvalo o'sha zaharxanda munosabati orqali bizni kitobxonni maftun etganda, chunki boya ham aytdim, kinoya bu soxta ma'budalashtirishni yo'q qiladi. Bizda o'sha tanqidiy qarashni mana shu orqali nima deydi, shakllantirgan bizda o'sha tafakkurni, badiy, ayniqsa badiy tafakkurimizni. Hali karnavalni grotesk deydi. U karnavalning eng asosiy xususiyati nima? Karnavalga chiqqan har bir odam o'zini haligi bo'sh qo'yadi. Buchun ichidagi neki bor tafakkurida, ijtimoiy hayotida neki bor, ruhiyatida neki bor, uni bo'sh qo'yib yuboradi. Buni endi turli ohanglarda berish mumkin. Asar kompozitsiyasi orqali ham, hatto o'sha osmon mezonlardan yiltirar edi degan so'zni mana bitta ohang orqali ham o'shani ifoda eta olganda, karnavalni groteskni bera olgan. Bu yerda masalan, umuman badiy asar haqida aytganda o'zini anglash haqida ko'p gapiramiz-da. Bu yerda agar Yaxshiboyevni o'zi endi o'zini anglash eng oxiri yuqori cho'qqisida har tomondan, har bir holatini o'zi tahlil qilib, hamma tomondan tahlil qilib o'tiradi-da. U unda olganda o'sha eng uyg'oq obrazda hamma tomondan va o'zini voqealarini, atrofdagi voqealar, kirib-chiqsa oshnani holatlarini hammasini o'zi qarab sintezlab o'tiribdi, lekin u hamma narsani tushunyapti, hammasini anglayapti va uning darajasi ham kichkina emasdi. O'sha paytda to'g'ri nima davlat o'zi mustaqil bo'lmasligi mumkin, lekin bitta respublika rahbarining do'sti va bo'lganda ham undan bemalol uncha-muncha narsaga foydalanish mumkin bo'lgan odam. Lekin uning qilayotgan ishlari ham shunchalikki, masalan yo chorshanbaga nimadir qilish, yo chorshanbani ustida kulish, yo bo'lmasam ostona qildi qayergadir o'rinbosar qilish, ya'ni biz aytayotganimizki, shunchalik o'zini anglagan, o'zini tushungan obrazki, lekin o'sha narsa qila olmayapti. Yo, boya Ahmad Otaboyev haqida gapirdingizlar. Ahmad Otaboyev bir narsada menimcha haq deb o'ylayman, sababi Dostoyevskiy aytganidek shekilli, har bir narsada me'yor bo'lish kerakda, masalan fantaziya, Murat akaning bu yerdagi o'sha haligi ironiyasi deymizmi yoki istehzosi, kinoyasini aytamizmi, sal me'yoridan oshgan joylari bor. Men ham keyin mana o'qib ko'rganimda, mutolaa qilganimda sezdim, deyarli Nazar Yaxshiboyevda hech yiltiragan narsa qolmaydi-da. Hamma narsasi shu darajada kinoyaga berilib ketadiki, haddan oshgan joylari ko'pga o'xshab tuyuldi menga. Sizga yarasha sababi bor menimcha. Ko'pincha mana yozuvchi o'z so'zi bilan qatnashmaslikka harakat qilyapti. Hatto manzaralarini ham bu Saidqul Mardonniki deb beradi-da. Iloji boricha o'zini chetga oladi, o'zini gapi bilan qatnashmaydi. Lekin o'sha qahramonlarni o'zi bilan bog'liq narsalarini ham ko'pincha muallifga bog'lab, shu yerda me'yordan oshgan degan holatlarga olib boradi ko'pincha xulosa. Nazar Yaxshiboyevni tasavvur qilib ko'raylik-da, o'sha juda yuqori martabadagi odam bilan do'stona, unga daxldorlik bor. Haliga ajratib beradi nimada yozuvchi. Daxldorlikni o'zi uni butun hammani ustidan baland maqomga ko'taradi. U odam lekin bir paytning o'zida yo'riqdagi odam, o'ziga yarasha fojiyasi, dramasi bor. U atrofidagilarni ko'radigan bo'lsangiz, u yo'riqdagi odam sifatida o'sha kinoyasini sababini aytmoqchi bo'lyapman. Ziyolilarni ustidan ko'p kinoya qilyapti. Keyin haligi safxoz direktori bilan gaplashib qoladi bitta to'pori bilan.
boshqa bilan. Oliy janob molxona qurdik deydigan. Bormi? O'sha doktor shifoxonada rais bilan gaplashib qoladi. Bu toifani ko'rsatadi. Qurbonoyev fojiasi turibdi. Yaxshiboyevni holatini tasavvur qiladigan bo'lsak, uni kulishdan boshqa iloji yo'q. Shunaqa vaziyatga tushadiki, odamlar hamma narsadan xafsalasi pir bo'lganda, hamma ishongan narsalari tanazzulga uchrab parchalanib ketganda, kimdir ichkilikdan taskin topadi, kimdir yana boshqa narsadan taskin topadi, kimdir kinoyadan panoh topishi mumkin. Atrofidagilarni ko'rsangiz, uni kinoyasi oshib ketayotganiga sabab atrofidagi odamlarda 200-lamachiligi undan foydalanish uchun yog'liq qozonga yaqinlashgandek kelib foydalanish uchun hatto sun'iy yo'ldoshlar deydi, shifoxonada kelishadiku foydalanib qolish uchun. Katta-katta viloyatlarda, vohalarda rahbarlari kelib turib, o'rtaga qo'yib, uni voris bo'lish uchun harakat qilishyapti. Atrofida hamma unga shunaqa nigoh bilan qaraydi. Uni chegarasi atrofidagi soxtalikni, 200-lamachilikni, noto'g'ri ishlarni chegarasi yo'qligi uchun uni kinoyasi ham chegara bilmayapti. Obyektiv asos bor unga. Yani azgina shu fikringizga qo'shimchada o'zi voqealar asar voqealar deylik 83 yillargacha bo'lsa ham lekin aslida muallif o'zi hayot o'zini davr haqida yozyapti-da o'zi yashab turgan davr haqida yozyapti ya'ni o'zini yashab turgan davri haqida yozish juda og'ir-da va o'zi yashab turgan haqida yozayotganda eng qulay vosita kinoya-da ya'ni yashab turgan haqida kinoya bilan yozsagina zo'r yoza oladi. Eng yaxshi yechimlardan bittasi shu. Bu ehtiyoj ham bo'lganda. Ehtiyoj ham bo'lgan, ya'ni o'sha nimada o'sha voqealikdan xolimizmi yo'qmi yozuvchi ustunligini ko'rsatmasa bo'lmasdi. Ya'ni aldanmagan odamgina kinoya qila oladi va ustidan mazah qila oladi. Ya'ni yolg'on jamiyatda men yo'qman, men o'zini anglagan odamman degan bir yozuvchining o'zini maqomi bor. Yo'q, badiiy adabiyotning qonuniyatlaridan biri hali qalbning o'sishi dinamikasi bo'lish kerakda. Masalan, deylik Nazar Yaxshiboyev birinchi o'sha O'rta Qo'rg'onni kelganida, shaharga kelganida uni yoshlikdagi qalbiga yoki ruhiyatiga, o'zining xarakteriga bir e'tibor bering. Juda chiroyli tasvirlanganda. Mart qo'rqmaydi. Voqelikka real munosabatda bo'ladi. Martligini bilasizlar, o'qishga kirganda oshnani jo'rasini yetaklab kelib, bu ham kirsa men ham kiraman, bu o'qimasa men ham o'qimayman deyishi. Yoki ko'cha bezorlar bilan munosabatda, hatto ko'zirlardan biriga aylangani. Real voqelikdan kelib chiqqanda juda mart turadigan qalbiga ham birovlarni himoya qilishga tayyorligi ham va hokazolarni ko'rganingizda nima qilasizda o'sha boshida juda chiroyli obraz yaratilgan lekin keyinchalik kinoya shu darajada ko'payib ketadiki hatto shu kimida Yaxshiboyev obrazi xiralashganday tuyuladi-da menga shunday shu boshidagi holatlar o'sha martlik hamma tomonidan oshnoni tilini qisib qo'yish uchunmi yo chunki oshnaga tinimsiz boshda demi o'qishga olib kirishdi ham o'zi olib kirdi keyin yashashda ham yordam qilyapti. Qanaqa martabaga ko'tarishlarini bilmasdi. Yo'q, muallif bilyapti-ku. Muallif bu tomoniga ko'proq qilma derdim. Bu yerda bitta narsa bor, adashmasam mashhur opa dissertatsiyasi bor edi. Bu yerda o'sha kinoyaviy manzara, kinoyaviy nutq hammasi Yaxshiboyev tilidan ketadi. Manzaralarda bo'lsa ana shu kinoyaviylikni ko'rmaysiz. Manzaralarda aynan yozuvchining pozitsiyasi bordi. Bu yerda o'sha samimiyat kuchli. Samimiyat ustunlik qiladi. Ya'ni o'sha qahramonlarga kinoya qilmasdan ular shunda meni o'shanday inson yoshligida mayli tug'ma deylik. Tug'ma qobiliyatlarga ega bo'lgan odam keyinchalik bu darajaga tushib ketishi ham sal mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Boshida mana shu yerda olib boradi. Yo, boshida tug'ma degan mana shu narsa, hozir shu aynan shu joyiga. Nazar Yaxshiboyev u bir umrini oxirida aytadiku, xotiniga nisbatan aylaganda ham bu qachon bu yosiman kampirga aylanib qoldi. Soddagina bayovgina qizi deb-ku deydi. Gubalak taqqan. Ha, gubalak taqqan. O'zichi. Oshnochi. Va Murod Muhammadovning intervyusi deb zo'r gap bor. Men xafa bo'laman, ha deb ijtimoiy siyosiy roman deb taqin qilishadi meni. Murod aka nima o'zini nima qilib mazax qiladi-ku ustidan.
Men umuman roman yozmaganman lekin. Men menga eng qizig'i inson va hokimiyatning bir-biriga ta'siri qanday. Qarang. Mart do'sti uchun hamma narsaga tayyor bo'lgan, toza yigit, hatto balaga vaqtida urushdan qaytib kelganda bir qiz kunsuruvmidi? Endi shungacha hali rad qila oladigan darajada toza ko'ngilga ega bo'lgan. Haligi ota-onasini ko'rib shunday bo'lgan odam qanday qilib bunaqa o'yinchi artistga aylanib ketdi? Mana shu yerda o'z menimcha shu Murod aka asosiy intervyusida javob bergan hokimiyatning insonga ta'siri. Odam Rahimjon rahmatli zo'r gapi bor. Agar deydi do'stingni ayirmoqchi bo'lsang, uni amallar qil deydi. Hokimiyat shundayki, siyosatda endi ko'pchilik hamma tushunadi, uni ichida o'yinchi bo'lmasang, uni ichiga kirmaysan. Yaxshi bo'yapman, boshida aytadi-ku, nomard taqdir bir marta ip tuzib yuborsang qanday bo'ladi deydi. Shu yo'riqqa kirdi. Boshidan shu bitta shu yo'riqqa kirdi, aynan shu yo'riqqa kirdi va shu bir marta Oliya bilan o'sha asosiy o'sha muhabbat tarixi ham o'zi bu aslida. Oliya muhabbat o'zini qurbon qilib yo'riqqa kirdi. Mana shu odamda bitta uy emas-ku. Xorunchi, do'sti, jo'rasi, mart, toza, men seni zulmatdan olib chiqaman deb hali qizga bir nima qiladigan shunaqa bir tozagina haligi doim ozoda yuradigan yigitchi qanday o'yinchiga aylanib ketdi? Qolganlarchi, vorischi masalan. Bu yoqda haligi butun endi shahar tasvirlarini qadimiy shahar mi yo Buxoro yo Samarqand bo'lsa kerak deb o'ylayman o'zimcha. Samarqand. Shunday bu yoqda haligi haykallar yasaydigan san'at ahlidan bo'lgan odam ham bu sal kema teshigi chiqqandan birinchi kalamushga o'xshab boshlaydi-ku. Mana shu narsa Lolozor romanini yashab kelayotganiga asosiy sabablardan bittasi shu odam haligi qutquvga uchrashi masalasi. Aytadiki, qani edi odam qutquvga dosh bera olsa. Yo shu qutquvga uchraganda qanday qilib haligi lag'zi bo'lganmasdan qolsa ukalarimiz deydi-ku. Va Lolozor romanida insonni ana shu turlanish, evrilishlari menimcha evrilishlari tadqiqotida aslida. Mana shu juda dahshatli. Keyin yana bir narsaga men ko'p o'ylab ko'ram shuni. Murod akaning badiiy makoni bor, Galatepa. Galatepaga qaytishdi, ya. Lolazorda bulduruq. Ha. Qarang-da, hamma asarlarida Mustafoda ham, Istefoda ham, Galatepaga qaytish, Dashu dalalarda barchasida badiiy makon Galatepada va qahramonlar shu yerdan chiqqan. Endi hali jonday aziz makonida Murod akaning o'zini madiy makon yasagan mana Nazariy Shonqulda Tersotda bor, kimdadir mana vodiy har xil-ku. Va aynan Nazar Yaxshiboyev bilan Xorin Kalonovni gazetapaylik qilgis kelmaydi. Chunki ular keyin-keyin soxtalikka ko'p yildi boshiga ko'p tashishurgan odamlar-ku. Qanaqadir badiy makon qizg'anadi yozuvchi. Yaltepadan haligi yaxshi odam chiqsin deganday obrazlar masalasida qaranglar-da, bu yerda faqat Yaxshiboyev bilan nima emas, qolgan obrazlarga ham qarash kerak-da. Simxo obrazi nima uchun kirdi? Jon Uzoq Arab masalan. Yoki endi bu chorshanba, payshanbalar ko'p endi. Ko'klam degan yigitlar. Jon Uzoq Arab shu bitta nima gap uchun kiritgan bo'lsa kerak deyman. Nimada nima qiladi-ku? O'z bitta deydi, so'raydigan narsasi bor, hech kimni pul olmasdi deydi. Bitta so'raydigan narsasi hazil qilar dedi, onangni berasanmi derdi dedi. Keyin nima aytadi? Endi bu juda nima bo'ladi-ku? Mahmad ana, yaxshi bo'ldi. Sizni tog'a deganman-a, tog'a deganman deydi. Shu bilan mavzu tugaydi, zo'r javobda. Va Jonzo Arab boshqa asarlardan ko'chib yuratdi. Jonzo Arab nimada bor? Lekin menimcha Jonzo Arab chunki boshqa funksiyasi yo'q shekilli u yerda. Yo'q, yo'q. Bu katta funksiyasi bor uni. U olib kelib qo'ydi-ku. Aytardi-ku keyinchalik eslaganda. Qaramasang, karvonni yo'l to'smasang deydi. To'smasang bo'ldi deydi. Qaroqchi kim deydi? Qaroqchi to'sadi ko'tsa, yo'q, qaroqchi o'zidan kerakli narsani olib kim qo'yib boradi deydi-ku. To'smaydi deydi. To'sman deydi. Lekin bilasizmi, keyin o'sha xotam sho'radan bu yog'i nima qilib duoni olib butun boyagi nima edi mulla chiqib butun vasxonlikni rasvo qilgandan keyin o'sha birinchi haligi keyin chiqadida kelayotganda o'sha Jonzo Arab qandaydir
Bir galat da, tuyaga imingash keldi o'rta qo'rg'onga. Bir nimaga talandi, boshqa bo'ldi, kelib ko'chib yashadi, hali birda och, birda to'q bo'lib, keyinchalik yo hayot yo'li ham bir qiziqda, keyin Said Qilmardan bilan qaytib borishadi-ki, eski lamoxonlarni eslashadi, bulvarda eslashadi. Endi menimcha u Samarqand davlat universitetining oldidagi bulvar bor-ku, hozirgi bulvarda eslashadi. Tarixlar aynan keladi. Ha, aynan. Buni Murat akaning asosiy nima deydi, mahorat shundaki, kechgina obrazlar ham xarakterga ega. Ha. Xarakterga ega bo'lganligi uchun har bir kitobxonning har bir obraz yorqin esida qoladi. Kechgina obrazlar ham. O'sha Simxon olasizmi, Joni Zag'arabni olasizmi? Yoki Suyarqulni olasizmi, Chorshanbini olasizmi? Mamatqulovni olasizmi? Endi Tupori haqiqiy ochiq sifatida keltirilgan Tupori ham hamma obrazlar. Hammasida yaxshi va yomon jihatlarini ko'rsatganda bir yoqlama emas, hech qaysi bir qahramon. Shuning uchun xarakter. Xarakter degani haligi mijozni yoqadi yoki yoqmaydi. Bir narsalar shunday qilib yaratsagina o esda qoladi-da, xarakter yarata olishda gap. Va o'zimni adabiyotni gapingiz to'g'ri, domla. Barcha 100 yillardan beri yashab kelayotgan barcha romanlarda asosiy masala xarakterdir. Mana Murod Muhammad do'sti Shukur Xolmirzayev haqida adabiyotning baxti degan essesi debdi, zo'r gap bor-da. Haligi Shukur Xolmirzayev shunday yozardi-ki deydi. U qurilishdan bu qurilishga qizil bayroq ko'tarib, tilini chop osiltirib chop yurgan sipsilliq partkomlari partkom bovaga aylanib qolardi deydi. Xuddi shunday, o'zida ham xuddi shunday edi. Mana tasavvur qiling, mana deylik Xorin kalom. Aytadiki, g'ulg'ul tovuqdek jiddiy qo'rpayib yuradi, quvog'imni so'masam bo'lmaydi-da, meni hurmat qilmay qo'yishadi deydi-ku. Sipsilliq yuradi, ikkita uni nimasi, bittasi sipsilliq sochlari taralgan yordamchilari, birinchi yordamchi, ikkinchi yordamchi. U tavozi qilishi mumkin yoki tavozi qilmasligi mumkin deydi-ku. Asosiy vazifasi shu. Albatta. Va mana shu obrazlarni ichida o'qiganing sari haligi insonning ko'ngli shunchalik darajada murakkab bo'ladimi deb o'ylashni boshlaysan-da, men birinchi o'qiganimda juda 17-16 yoshda edim-da. Odam nahotki tilidagini gapirib, dilda boshqa narsa o'ylash mumkin ekan-da deb, hali sen yosh bo'lasan, oqqorani aytmagan bo'lasan. Bu romanni o'qishda zo'r tomoni ham bor. Odamga tosh qo'yishni o'rganasan. Agar o'qimagan odam bo'lsa, juda baxtli odamlar, avvalan bir aytgandim, shu gap Lolazorni birinchi marta o'qishadi, juda baxtli odamlar, o'qimagan odamlar. Qiziq tomosha qilardi, bo'libdi uni oxiri. Albatta, va bu odamga juda katta darslik ham. Ayniqsa mana amaldorlar masalasi juda katta darslik. Siz unaqa deysiz, men qayta o'qiydigan odamlarga ham zavq beradi aslida. Albatta. Yana bitta tomoni bor. Birinchi marta o'qigan odamga havas qilyapman deysiz, lekin men o'zimni keyingi safar o'qish jarayonida o'zimga o'zim havas qilaman. Chunki bu asarni, romanni o'qish keyinroq tahliliga ham o'tamiz, endi tashqariga chiqib ketib qoldik ozgina. Asarni o'qish davomida, qayta o'qish davomida ulg'ayganman. Bu odamni endi men qanchalik shaxs sifatida shakllandim bilmadim, lekin shaxs sifatida shakllantiradigan asar, ulg'aytiradigan asar. Ulg'aytiradigan asar. Chunki tasavvur qiling, birinchi marta o'qiyotgan paytimda qaysidir darajada Saidqul Mardon tomonida turib, halol, to'g'risiz, yaxshi yozuvchi, ijobiy qahramon deb tasavvur qilasiz. Keyinroq Yaxshiboyev xuddi sizni ustingizdan kulayotgandek bo'ladi. Undan keyin o'qish davomida Saidqul Mardon ustidan kuladi. Undan keyin o'qish jarayonida hayot tajribangiz ortib boradi. O'sha qahramonlar tushgan vaziyatlarga tushasiz. Ko'p vaziyatlarni boshingizdan o'tadi. Qancha kaltaklarni, sinovlarni tagida qolasiz. Undan keyin Yaxshiboyevni tushunishni boshlaysiz. Hayotda o'zini ko'rganingizdan keyin Yaxshiboyevni tushunishni boshlaysizda va keyingi o'qishingizda Yaxshiboyevga ham yuqoridan qarashni boshlaysiz. Bu degani o'sha Saidqul Mardonni o'zi ham, Nazar Yaxshiboyevni o'zi ham yozuvchi uchun uni ideallarini ifodalaydigan qahramon emas. Yaxshiboyev ko'p masalalarda haq bo'lsa ham, to'g'ri aytayotgan bo'lsa ham, to'g'ri o'ylayotgan bo'lsa ham, ko'p narsalarga to'g'ri baho berayotgan bo'lsa ham, lekin baribir Nazar Yaxshiboyev yozuvchining idealiga muvofiq
qahramon emas. O'zi uchun ideali bormi? Yo'q, u yerda. Yo'q. U yerda masalan, badiy asarning o'zini ideali bor, lekin u yerda ijtimoiy ideal yo'q. Chunki ijtimoiy ideallarning hammasi parchalanib ketgan paytda yozilyapti. Siz o'sha 70-yinchi yillar avlodi haqida gapirdingiz, 70-yinchi, 80-yinchi yillarda domlaytingiz-ku, uni anglash jarayoniga chiqishganmi, u boshqa masala deyapsiz-ku. Ular bu narsani anglashni boshladi, lekin anglagani shundayki, ideal tanazzulga uchradi. U ideal kommunizm qurish, sotsializm qurish ham yo'qligini tushundi. U yerda sotsializmga ham, sotsializm ham qurilmaganligini tushunib bo'lishdi. Ideal boshqa, ideallarni amaldagi ifodasi boshqaligini ko'rishdi. Faqatgina nomenklaturaning manfaatlarigina rol o'ynayotganligini, faqatgina o'sha tor doiradagi nomenklaturagina farovonlikka erishganligini, siyosat ham, ideallarning o'yini ham faqat ularni niqoblash uchun kerak bo'layotganligini tushunib bo'lishdi. Lekin jamiyatni o'zgartirish uchun, jamiyatni isloh qilish uchun boshqa ijtimoiy ideal yo'q. Shuning uchun ham kinoya bu yerda turibdi. O'sha yerda faqatgina kinoya qilishdan boshqa iloj yo'q, chunki xuddi shunaqa davrlarda, oraliq davrlar bo'ladi jamiyat hayotida. Avvalgi ideallar tanazzulga uchrab bo'ladi. Bo'ldi, uni amalga oshirishda iloji yo'q ekan, umrini tugatib bo'ldi. Amalga oshmasdan turib umrini tugatdi kommunizm ideallari. Shundan keyin lekin yangi ideallar shakllanmagan bo'ladi. Taklif yo'q. Shunaqa paytda, oraliq paytida faqat kinoyaviy munosabat bo'ladi. Shu kinoya usulini shuning uchun tanlagan demoqchisiz. Ha, shuning uchun kuchayib ketgandek bo'lgan. Yana bitta jihati bor, asarni o'qish davomida hozir aytdimki, ulg'aytiradi deb. Sotsialistik realizmni esladingiz. Sotsialistik realizm baribir adabiyotni qolipga soladigan normativ qoliplari bor edi. Normativ adabiyotida nimani, masalan, Odil Yoqubovga o'xshagan, Pirimqul Qodirovga o'xshagan yozuvchilar uni qoliplaridan chiqib asar yozishga harakat qilishdi. Masalan, Diyonatda, Ulug'bek xazinasida ko'rdik. Ular bir pog'ona realizmni, rostmana sotsialistik realizmni qoliplaridan chiqarishga harakat qilishdi. Lekin kinoyaviy adabiyot, hatto realistik adabiyotdan ham ilgarilab ketadi, bir pog'ona yuqori turadi. Jamiyatdagi holatni fosh qilish, asl mohiyatni ochib berishda yana bir qadam ketadi. Bu degani, sotsialistik realizmda normativligidan zerikkan kitobxonlar uchun Odil Yoqubov, Pirimqul Qodirovlarda asarlari juda yaxshi ta'sir qilgan, ularga ma'qul kelgan. Lekin bu degani, narigi sotsialistik realizm adabiyotini yaxshi ko'radigan, normativ adabiyotni yaxshi ko'radigan kitobxon ham bo'ladi, saralanib qoladi. Masalan, Odil Yoqubovda asariga kelganda. Endi bir qadam oldinlab ketgan, Lolazorga o'xshagan asarlarni o'qiganda yana ham saralanadida, uni hazm qiladigan, tushunadigan, hazm qiladigan, uni qabul qila oladigan kitobxonlar yana ham ozayadi. Rostdan bayga kitobxonni ulg'aytiradi degani, endi odam buni mazza qilib o'qib bo'lgandan keyin bayga muallifni o'zini ham gapi bor-ku deydi. Men aytaman, o'rtoqlarimga ham aytaman deydi. Masalan, kristoda o'tiribsam, derazada raqiga o'tirib olib, o'zingni bir tomosha qilgin, qanaqa bo'ladi deydi. Shunaqa rostdan ham nazar Yaxshiboyevga qo'shilib, hatto o'zidan yuqoridagini ham bemalol hamma tomonni qarash imkoniyatiga ega bo'lib boshlaydi. Bu asarni o'ziga xosligi ham shundada. Biz adabiyotimizdagi hodisa sifatida men buni, masalan, ayrim tarixiy asarlarni hisobga olmasak, bu tabiiy edi. O'sha hokimiyatni anglashga qaratilgan yagona asarda, hokimiyatdagi evrilishlar, hokimiyat o'zi nima, u odamni qanday o'zgartiradi? Formulasi. Ha, shu formulasi qanaqa, mohiyati qanaqa degan. Aynan, o'zbek hokimiyatining formulasi. Aynan, yo'q, umuman sovet hukumatiga xos bo'lgan siyosiy madaniyatni qadami yetgan barcha hokimiyatlar. Va mana shu unga qaratilgan yagona asarda, boshqa buni muqobili yo'q. Endi to'g'ri, o'sha tarixiy asarlarda bor bu narsa, lekin bu tarixiy asar, u shu nuqtai nazardan uni ko'rib chiqish mumkin. Va bu asarni o'qigan odamda siyosiy ongi o'sib ketadi. Siyosiy ongi qaysiki ma'noda o'sha tor doiralar deyilyapti, siyosiy elita deyilyapti, u kim, uni maqsadlari, uni motivi nima degan masalalarni sekin-sekin tushunib bor. Maddohlik nima, poraxo'rlikning mohiyati nima va siyosatga intilish nima? Mana shu narsalarni ost bilan tushunishni boshlaydi va odam bir pog'ona bo'lsa ham, balki 10 pog'ona bo'lsa ham ulg'ayganini his qiladi. Lekin bu yerda yana bitta dahshatli tomoni bor-ku o'sha ulg'ayishda. Masalan, Yaxshiboyev dam olyapti, davolanyapti. Nima, ostona qulupmidi? Har kun kelib salom beraveradi, taklif qilaveradi, bezor bo'ladi.
Kim telefon qiladi, ana u deydi shunchalik nimamga tegib ketdi, falon joyga deb mavon qilib jo'natib yorgin. Ya'ni biz o'ylayotganimizdek mansablarga tayinlanishlar, masalan kimdir qayergadir o'tishlari xizmatlar evasiga emas? Ha, hatto shunday kimidir shuni ko'rmaslik uchun ham qayerlarga borayotganligini ham tushunib qolish mumkin-da. Bu tomoni ham yomon, ya'ni xuddi yaxshi bo'yapti o'ziga o'xshab, keyin hammasini tushunib faqat latifa to'qib qolishi ham mumkin. O'sha tomon, o'sha xavfi ham bormasmi bu yerda? Albatta, albatta. Bu joyda umuman siyosatni o'zi bir o'yinligi, buni o'zi bir latifa ekanligini ochib bermoqchi bo'lgan. Ya'ni siyosatchilari o'zi bir latifa go'yligini e'tibor qilsangiz, hammasini harakatida mantiqiylik deyarli yo'qdi. O'sha tutumlarida, qilayotgan ishlarida omma uchun lekin mantiqli ko'rinaveradi. Lekin Yaxshiboyev uni ortidagi mohiyatidagi pardalarni ko'rsatadi. Ya'ni bu yerda o'sha haqiqatda sovet hukumatini, o'sha yolg'on siyosat deymiz, yolg'on mafkuraga asoslangan jamiyat qanday bo'lishini butun o'sha murakkab qirralari bilan ochib beradi-da. Endi bizda afsuski dissident adabiyot bo'lmaganda sovet davrida. Bu birinchi chiqqanda haqiqatan hokimiyat va shaxs, hokimiyat va ijodkor o'rtasidagi ziddiyatlarni shu romanda biz ko'rganmiz endi. Qaysidir ma'noda. Ochiq tarzda emas, yalang'och tarzda emas, lekin har holda biz haligi boya yuqorida yaxshi gap aytildi. Eski qadriyatlar shubha ostiga olinayotgan payti edi. Lekin shubha ostiga olinayotganini uni badiiy tafakkurda bir o'zgacha ta'sirlab berish esa bu mutlaqo biz uchun yangilik bo'ldi-da. Ayniqsa buni shunaqa mahorat bilan, achiq til bilan, kinoya bilan, zaharxanda bilan ifoda etib berganligi bu asarning badiiy qiymatini, zabvorini oshirib yubordi. Hatto bordi, Domla Nazar Yaxshiboyevni ham ichki dunyosi orqali tasvirlashini va kinoyani kuchliligini yana bitta jihati bor. Mana nimani dialogizmni, polifoniyani o'rganganman dedingiz, o'sha asardagini. Polifoniya endi asosida dialogizm turadi. Ko'p ovozlilik, bahs, munozara jarayoni turadi. Asarni o'qish davomida voqelikka bir Nazar Yaxshiboyev nigohidan qaraymiz, o'sha yuksak martabadagi odamni va o'sha hamma narsadan o'zini chetga olgan, uzlatnishin hayot kechirgan Saidqul Mardonni nigoh bilan ham qaraymiz. Ikkita nigohni ko'rsatyapti. Manzaralar ham kirib kelyapti bu yerda. Shu narsani o'zi bizni kitobxonni ongida bahs qo'zg'aydi. Kim haq, qaysi biri to'g'ri hayot kechirdi, qaysi biri xolis baholayapti voqelikni degan bahs jarayoni kechadi. Chunki Nazar Yaxshiboyev shunday Saidqul Mardon deb halol to'g'ri odamni ustidan kulayotganini o'zi ham bizda qandaydir noqulaylik tug'diradi. Va bitta jihati u ichki dunyosini tasvirlayapti. Hamma kurash, nimani o'zida kurash yo'q. E'tibor berdinglarmi? Hayotni o'zida voqelikni o'zida kurash yo'q. Odamlar bir-biridan norozi, bu to'g'ri, bu noto'g'ri degan tushunchalar turibdi u yerda, lekin bir-biri bilan muloqot yo'q. Real muloqot yo'q, dialog yo'q. Dialog yo'qligi uchun masalan oshno bilan Yaxshiboyev. Yaxshiboyevning ongida oshno bilan dialog bahs bor, e'tibor bergan bo'lsangiz. Lekin u bilan uchrashganda unaqa gaplashish yo'q. Dialog yo'qligi uchun, chunki oshno Yaxshiboyev bilan dialogga, muloqotga tayyor emas. Uni eshita oladigan odam emas oshno. Chunki uni ongida bitta qolip bor, o'sha qolip yo'rg'dagi qolip bilan munosabatda bo'ladi voqelikka. Ko'rmaysan, eshitmaysan deydi u haqida Nazar Yaxshiboyev. Shuning uchun kurash uni ichiga ko'chib o'tgan. Shuning uchungina ichida bahs jarayoni kechadi Nazar Yaxshiboyevni. Va narigi tomon dialogga tayyor bo'lmaganligi uchun, dialogga tayyor bo'lmagan faqat oshnogina emas, Saidqul Mardon ham dialogga tayyor bo'lmagan odam. Chunki dialogga tayyor bo'lish uchun Nazar Yaxshiboyevni haligi nima deydi, bosib o'tgan yo'lini bosib o'tganda Saidqul Mardon ham uni tushunishi mumkin edi. Tushunmaganligi uchun ham bahsga dialogga, muloqotga tayyor emas. Keyin mana qarangda, Saidqul Mardon bilan Yaxshiboyevni muqoyasa qiladi-ku. Masalan, mana bunday oddiyroq shahar bu chekkasida bo'lsa ham, qotgan donga ko'nib bo'lsa yashasa bo'lardi-ku degan haliga nuqish bor-da yozuvchini. Lekin Saidqul Mardon shunchalik yaxshi odamki, g'ashin keladi-da. G'ashin kelib ketadi. Aynan Saidqul Mardonni ham ustidan kulish bor deb o'ylayman va boshqa tarafdan meni nazarimda Saidqul Mardon ham fojiaviy shaxs. Ya'ni u uni iste'dodi bor edi. U Yaxshiboyevdan ko'ra iste'dodli, kattaroq yozuvchi bo'la olishi mumkin edi, lekin hali
nima deydi, paskam joylarda, pana odamda, pana joylarda yurgani bilan o'zini ochib bera olmadi va eng yomoni, uchun o'zini ochib bera olmagani boshqa masala va bunga hayotini oxirlarida afsus nadomat chekishi, ya'ni o'zini ochib bera olmaganini his qilishi bu fojiada baribir. Albatta, keyin yana bitta masala ham bordi. Bilasiz, haligi Yaxshiboyev bilan ikkalasi bir burjaga borib, nima deydi-ku, tandir masalasi, tandir kabob masalasida. Ha deydi, agar deydi menga deydi, hali ustoziga deydi, nomar talabasi hech kim tandirni yeyibdi, quvvat ketib qolibdi deydi. Meni deydi aldab ko'rsin qani deydi. Keyin ha shularni bilganim uchun men o'zi yaxshi yozuvchi bo'lardim. Ha ha ha. Aytadi-ku Sayyid Qumurdan endi, ha endi tandir go'sht farqiga borsa yaxshi yozuvchi bo'lar ekanmi, nazar aka aytsa, albatta-da shuni farqiga borgan uchun yaxshi yozuvchi bo'ladi. Haq bilish. Aytadi-ku, ikkalasi xotira rashki bor-ku, borib hali Sayyid Qumurdonda Xol Mo'minni masalasida ukasi o'lgan ukasi masalasi. Ha ha ha. O'shanda xalq bilan qanday gaplashishdi? Aytadi-ku, bu jodugar ekan-ku, bu yaxshi bo'yapti deydi. Qayerda nima gapirishdi biladi, kimga qanday muomala qilishdi biladi. Deb keyin Sayyid Qumurdan tan olgan joyi ham bor-ku. Agar aka sal o'tirib mehnatkashroq bo'lganda katta yozuvchi bo'lar ekan rostdan ham deydi. Kim bu yerda nima bilan oshna bilan ikkalasi masalan oshna haddan ziyod sodda kichkinaligida yoshligida va toza va juda qolipdagi odam yoshligidan masalan yaxshi qolipdagi odam ham deb bo'lmaydi yoshligida baribir qolipda baribir faol aqlli faol toza pokiza masalan sodda qoidalarni hech qachon buzmaydi buzmaslikka harakat qiladi uni hech qachon oddiy moiraga aldanib o'tiradi shunchalikda va buning birinchi planga chiqishi agar yaxshi bo'lib chiqarganimizda nimadir o'zgarib ketib qolarmidi aytadiku men deydi seni o'rningda bo'lganimda edim deydi sal mahkamroq ushlardim dastimni deydi men deydi haligi sen deydi hammani ko'klarga ko'tarasan keyin tashlab ketaverasan ko'klarga ko'tarasan tashlab ketaverasan undan ko'ra deydi men deydi kasb olsam avval astarini ko'raman deydiku odamni ham shu sinash kerak markazida oshno turadida o'zi aslida muammo oshnoda qolgan hamma Yaxshiboyev aytganda qolgan hamma ilova men oshnoga ilova bo'la oldim deydi ya'ni romanni markaziy o'zagida o'sha bitta yaxshi toza niyatli odamning o'sha davrda jarayonda o'sib siyosiy evolyutsiyasi ya'ni shaxs sifatida siyosatchiga aylanishi va mana shunaqa bir yasama bir nimaga aylanib qolishi bu o'sha boyagi bir narsa haqida gapirmoqchi edim ya'ni hokimiyat timsoli sotsializm metodida umuman adabiyotda o'z qonuniyatlaridan biri ideal obraz baribir yaratilishi kerakda endi bu yerda Sayyid Qulmardonov qaysidir ma'noda o'sha muallifning niyati lekin unga e'tibor bering uning o'tmishi yo'q yetimxonada o'sgan o'zi ham uning o'tmishi yo'q yozuvchi atayin taklif qilyaptimi bilmadim o'tmishi yo'qlik baribir fojiaga olib kelishi aniq Yaxshiboyev esa aksincha uning o'tmishi ham bor buguni ham bor qaysidir ma'noda kelajagi ham bor bog'i bor kelajagi bog'i ham borda bu lekin o'sha sovet tuzumining eng yuqori mahsuli u bo'yoqchini o'g'li bo'yoqchini o'g'li u faqat bo'yaydi u bari mohiyatni hech qachon o'zgartirmaydi nari borsa u yer bu yerni bo'yab rangni o'zgartirish mumkinda cho'pon donishmandlikni ramzi bo'lgan har doim bo'yoqchi lekin oddiy odamlardan chiqqan demoqchi cho'pon obrazi bu 10 ming yillardan beri payg'ambarlarning ko'pi deyarli hammasi cho'pon bo'lgan oddiy odamlardan chiqib turib shu martabalarga yetishdi cho'pon psixologiyasi haligi serb yozuvchisi cho'pon psixologiyasini ham yozgan cho'pon psixologiyasi bo'yicha endi qisqacha aytib o'taman haligi qo'y boqayotganda agar qo'yiga podasiga bo'ri hujum qiladigan bo'lsa qanday qilib bo'lmasin bo'rini o'ldirishga harakat qiladi va yurt rahbarlarida ham xuddi shunga o'xshagan psixologiya borda o'zini yurtini jonini jabborga berib bo'lsa ham jonini fido qilib bo'lsa ham himoya qilishga o'sha psixologiyasi majbur qiladi shuning uchun bekorga haligi oshnaning otasi cho'pon deb tanlanmaganda bu yerda bu yerdachi Sayyid Qulmardonni har holda tortadi dedinglaru
Esinglarda bo'lsa, dastlab Said Qulmardonnikiga kelgan paytida Nazar Yaxshiboyev odamzod bir kuyki talqini ming xil deydi. Talqini yuz xilmi? Shunaqa gap aytadi. Siz dedi, men ancha jun tushunar ekansiz. Tushunchangiz jun emas. Meni jun deb o'ylashingiz yoqmayapti degan mazmundagi gapni aytadi. Ya'ni Said Qulmardon Yaxshiboyev haqidagi tasavvurlaridan ko'ra Yaxshiboyev kengroq ekanligini aytmoqchi bo'lyapti. Sen o'ylagan odam emasman men, undan boshqacharoqman deb aytmoqchi bo'lyapti. Endi asar davomida rostdan ham shunga ishonch hosil qilamiz. Lekin Said Qulmardon Yaxshiboyev haqida yozish davomida e'tibor beradigan bo'lsanglar, Yaxshiboyev bilan qaysidir darajada odam kim haqidadir yozayotgan bo'lsa agarda, hattoki o'qiyotgan paytimizda ham bahs boshlanadi bizda. Yozayotgan paytida u bilan bahs jarayoni kechadi. Uni anglashga harakat bo'ladida, u odamni anglash jarayonida uni ko'zi bilan o'ziga qarashni boshlaydi. Va oxir oqibat Said Qulmardon o'zini namuna sifatida ko'rsata olmaydigan darajaga yetib qoldi. Oxirida aytadi, men dedi, hamma narsani ochiq oshkora aytmoqchi edim, oxirigacha xolis bo'lishing kerak dedi o'ziga. Endi dedi, umr oxirida qolgan paykal bo'shab qolgan paytida ko'ngil dalasini panjara bilan o'rashga nima hojat dedi. Ya'ni uni o'qiydigan o'quvchilariga, keyingi avlodga o'zini qaysidir darajada maqbul hayot kechirgan odam sifatida taqdim etishni xohlaydi. Lekin ich-ichidan ko'rib bilib turibdiki, buni iloji yo'q. Yozuvchi bizga Said Qulmardonga o'xshagan yaxshi odam qolipida yashayotgan, aslida o'zini o'zi namoyon qilib yashay olmagan odamni ko'rsatyapti. Nazar Yaxshiboyev oshnoni ta'sirida uni majburiylikdan o'sha oliya masalasida o'zini yo'riqqa solgan odam edi. Ya'ni oshnoni zo'ri bilan yo'riqqa tushgan edi. Bu yo'riqdan chiqib keta olmadim deb afsuslanadi. Said Qulmardon o'zini o'zi yo'riqqa solgan, o'zini o'zi qolipga solib yashagan odam. Shuning uchun ham na Nazar Yaxshiboyev, na Said Qulmardon bizga namuna bo'la olmaydi. Faqatgina shu narsalarni anglab bilib turgan Nazar Yaxshiboyev Said Qulmardondan bir pog'ona yuqori turadi xolos. Uni inkorit etganimiz yo'q haliga. Kelajakka qoldirish kerak-ku umid. O'sha asarni ichidan umid. Nazar Yaxshiboyevmi yoki Said Qulmardonni kimda taklif qilyapti? Yo'q, ikkalasini ham taklif qilmaydi. Faqatgina bu narsalarni yozishdan maqsad bu yoqda ogohlantiryapti keyingi avlodni. Ukalarimiz, o'g'illarimiz degan joyi bor. Ular o'ylasa, bu narsalarni mulohaza qilib ko'rsa, biz qilgan xatolarni qilmasa deyapti. Endi shu yerda bitta nima qarang. Yaxshiboyev keldi uyda sal o'ziga kelib konsert sadolarini eshitib televizorni o'chirishni unutganini sezdi. O'zbekistonda bugun hamma paxtakor televizordan eshityapti-da. Shoirlar ham og'ziga kelgan yozib yurar ekanda endi o'ta so'kinishlari ham bor albatta deb xayol qildi. Esi yo'qmi bularning? Uyalmaydimi? Va ikkinchi Qurbonoy bor. Masalan, juda dahshatli obrazda Qurbonoy va hozirgi mana shu joyi ham shunday. Qurbonoy fojiasi shu bitta shaxs fojiasi emas, shu davrni o'sha tuzumning mevasida fojiasi. Hozir O'zbekistonda bugun hamma paxtakorda boyagi katta rahbar kelib ketgandan keyingi aytilayotgan gaplarda aytadi shoirlar endi uyalmaydimi degan gapni aytyapti-da. Ya'ni bizga bu tomonda ham ziyolining ham o'rni haqida hozir berib o'tyapti va o'sha Qurbonoy ham o'zidan o'zi paydo bo'lmadi. U shunchaki davrning emas, kerak uning ham baribir o'ziga yoqardi o'sha degan joyi bor-da. Lekin biz baribir shuncha ko'rsatgan bilan xulosa olmayapmiz-ku demoqchiman. Bugun ham hamma paxtakor deyapmiz, bugun ham Qurbonoyga qo'shilib yuguryapmiz. O'sha tendensiya ma'budalashtirish bor demoqchisiz. Qanday qilib bular yashashadi? Boshlanishi eslaysizlar, bir joyga deydi, bordi deydi, nimadir ochilishini borganda u bir pista sotib o'tirganmas, saqich sotib o'tirgan pista sotuvchi qizcha bo'ladi-ku. Keyin aytadi-ku, men bir oddiy dehqon qizini sharillatib yodlatdim deydi-ku, nima avtobiografiyasini. Keyin har kuni chiqib haligi paxta o'zi ochirib yozib, o'zi ko'tar-ko'tar qilib, o'zi saqlagan qiz deb. O'shanda lekin aytadi-ku, dahshatli oxirida boyagi aytadi-ku, endi o'lsam nima kasalxonada Qurbonoy bilan oxirgi suhbati. Aytadi-ku, o'zi deydi bir tirnoqqa zor ekanman va siz shirsangiz shib nima qilib qo'rqmang endi olib ketaman go'rimga o'zimni nima juda endi lekin ana shu so'z bor yozib olgan ekanmanda o'qishim to'g'ri keladimi yo'q bilmadim urg'ochiligimni unutib yemga to'ygan hangida hangrashni menga kim qo'yuvdi juda fojiani juda burttirib fojiasi haqiqiy nimasini ko'rsata olgan ana shu yerda Yaxshiboyev keyin
çıkıp kon başım başım ayıttı. Ya yokardı ki kızım dedi. Yokardı ki onlar geç karşılattı yapmışlar. Yokardı ki sizi geçin etken bu tavaziler o karşılıklar çalın etken. Biz de miyiz? Ne koydunuz ki vakti? Asarda hamma kurban ayasıdı. Asarda yakşı boy ve oshnoyam, qurbonoyni o'zi ham, boshqalar ham aslida qurbon. Va bu yerda yozuvchi bitta narsaga muhim ahamiyat qaratadi. Bu qurbon bo'lish aslida shu odamlarning o'zida emas edi muammo. Ijtimoiy tuzumda edi muammo. Tanlov doim odam o'zida. Nima? Yo'q, tanlov mana tanlov qilgan Saidqul Mardon. Tanlov qilgan, tuzumga aralashgisi kelmagan, ani siyosiy bir o'yinlarga aralash chetda yurishni tanladi, lekin to'g'ri oxirida to'g'ri bo'la olmadi. Ya'ni o'zidan qoniqa olmadi oxirida. Badiiy asar endi odobnoma darsi emas-ku, u shunday murakkab bo'ladi endi. Lekin shu yerda bitta gapi bor, Qurbonayda uni bir umr ta'qib etadi shu gapi. Uni oshnaga ta'qib beradi. Agar o'lsam yoqamsiz qo'limsiz yoqangizda ketadi deydi-ku. Qurbon ay. Uni keyin oshnaga shunday deb aytadi, kimni qurbon qilish kerak? Bir arziydigan odamlarni qurbon qilish kerak desa, o'sha qurbon ayni yoki g'o'zashunos Aleksandr Shaymardanovich demi? Aytganda oshna aytadiki, men o'lganimdan keyingina nima qilishim mumkin qurbon ayni fosh etishim mumkin yoki qurbon qilishim mumkin. U nima? Yo'q, qaranglar. Mana boya aytdik-ku, kimdir qayerdadir paydo bo'lib qolish ishlanish masalasida. O'sha yerda bir narigi bir viloyatning rahbari bilan hali oshna tortishib qolib, bu nima degan gap bu? Mana shunda qizlarimiz pusa sotib o'tiradimi degan bir og'iz gapdan shunga haligi endi bu o'zini nohiyasi, o'zini viloyati bo'lgan uchun shunga mana unga bir boshqa amaldorga ko'rsatib qo'yaman deb qahramon yasashadi. Esa qahramon edi. Ikkita qizil yulduzi bo'ladimi? Qara endi. Yulduzni ko'zlagan qiz. Qarang, bu xuddi haligi aytadiki, men deydi, ne-ne nimalarni, taqdirlarni xuddi loydek eshib, ezib, qoqlaganimda yasadim deb o'ylasam, o'zim qo'g'irchoq ekanman deydi. Keyin bitta masala. Buni faqatgina katta romanlarni zo'r tomoni shundaki, uni bitta davr bilan cheklab bo'lmaydi. Masalan, inson va hokimiyat masalasi, insonni tanlovi, yashash o'zining yashash yo'ling bor-ku. Tanlash masalasi ming yildan beri turibdi-ku, to'g'rimi? Akbar aka, qaysi tuzumga qaramasdan demoqchisiz? Tuzumga qaramaydi, masalan. Adhamjon, Sadullo aytgan gapga qo'shilaman bir tarafdan. Faqatgina o'sha siz aytayotgan nimaga olib chiqquncha sabr qilmadik xolos. Odobnoma qilib o'rgatyapti hamma. Shunaqa demayapti, shu gapni unchalik to'g'ri aytmadingiz. Chunki mana Sadullo tahlillarining o'zida o'sha narsaga ketayotdi. Ya'ni o'sha nimadagi asardagi hamma qurbon rostdan ham osnoy ham yo'rug'dagi odam. Hatto Shoymardonovga qarshi tura olmaydi. Ikkilanadi. Nihoyatda shu qurbon keldi. Yo'q, men hali gapimni tugatmadim. Gapimni tugatmadim. Qarang, Shoymardonovdan tashqari hamma qurbon. Chunki Shoymardonov o'sha paytdagi haliga hammamiz uchun qadrli bitta odam bilan armiyada xizmat qilgan ekan, shuning uchun bemalol butun bir respublikani zaharlab tashlaydi. Unga ruxsat berilgan. O'sha SSR miqyosidagi odam bilan armiyada bo'lgan ekanda, shuning uchun bemalol ishlarini qilgan. Shoymardonovdan boshqa hamma qurbon bo'lgan u yerda. Osnoni o'zi ham shu narsalar uchun. Chunki Osnoni o'lgandan keyin unga qanaqa munosabat bo'lishini Yaxshiboyev bashorat qiladi o'sha asar davomida. Endi bitta jihati bor. Qurbonoy bor, o'sha to'pori bor, boshqa hammasi bor. Yaxshiboyevni o'zi ham qurbon. Osnoyga nisbatan hammasi bitta pozitsiyada turadi. Osnoy Yaxshiboyevni ham qurbon qildi hayotini. Yo'riqqa soldida haligi o'z xohishi yashab o'tmadi. Lekin endi Qurbonoyga nisbatan Osnoyning pozitsiyasida turadi. Qarangda, shuning uchun Qurbonoy Osnoy bilan birga, chunki Yaxshiboyev Osnoyning ishlarini shunaqa loydan boshqa narsalardan loydan yasagandek odamlarni yasaydigan ishlarini bajaruvchisi bo'lgan. Uni qaysidir darajada qora ishlarini qilgan odam bo'lyapti, Osnoyni ishlarini qilgan odam bo'lyapti Yaxshiboyev. Shuning uchun Qurbonoy Osnoy bilan Yaxshiboyevga bitta ko'z bilan qaraydi, bitta qutbdagi odamlar deb qaraydi. Lekin Yaxshiboyev Qurbonoyni pozitsiyasida turadi Osnoyga nisbatan. Shuning uchun aytilyapti. Shuning asarni murakkabligi ham shunda. Hamma qahramonlar qurbon bo'lyapti. Yolg'onlari eng tepasida ba'zi yolg'on mafkura turadi-da. Ya'ni aynan o'sha yolg'on mafkura butun jamiyatni alday oldi, hattoki hokimiyat tepasida ham aldandi va aldanganini his qilmadi. Ana shu yo'ldan boriladi. Tanlov masalasi. Yo'q, nazariya. To'xtab turing-da, tanlov masalasi. Uzr.
Qurbonov o'zi tanlashi mumkin edi, bekor qilibman deyapti. Rostdan o'zi tanlashi mumkin edi. Endi Yaxshiboyev ham tanlashi mumkinligini bilardi. O'sha paytda tanlov qoldirilgan. Unga 4 yilga oliya qamalyapti, yo u qamalib ketish kerak, yo uni qamalmasligi uchun oilasiga qaytish kerak. Chunki uni xotini Muhsina xonim, Miyassar xonimni nimasi, dugonasi Miyassar xonim, osnoni xotini. O'z-o'zidan xato bo'lgan. Yo'q, ungacha tanlov bor-ku. Yo'q, unaqa emas. Undan keyinroq odamda hayoti davomida fikr qarashlari, nuqtai nazar o'zgaradi. Oxir oqibat aytadi, men yo'riqqa tushmasligim kerak edi deydi. O'sha oliyat 3 yildami, 4 yildami, 10 yildami chiqib kelishini kutishim kerak edi, yo'riqqa tushmasligim kerak edi degan gapni aytadi. O'sha tanlov hozir meni o'zimda bo'lgan deydi. Qurbonoyda ham tanlov bor edi baribir, lekin Yaxshiboyevda ham bor edi. Lekin bitta jihati bor. Nimalardandir voz kecha oladimi odam shu narsa tanlov qilayotgan paytida? O'sha qurbonlikni keltiriladigan, tanlayotgan paytida yo'riqqa tushmaslik uchun keltiriladigan qurbonlik bo'ladi o'zidan. Nimalardandir voz kechish kerak bo'ladi. Mana nimani boshqa qutbdagi odam deb hisoblaymiz ko'pincha Saidqul Mardonni. Lekin u ham toza qolish uchun, o'zini toza deb hisoblash uchun biroq boshqa hech narsaga aralashmasdan yashayman dedi-da, o'zini o'zi cheklashiga to'g'ri keldi. O'z-o'zidan bu ham nimanidir qurbon qilib turib qolib ketishdi. Chunki yana bitta jihat bor. Saidqul Mardonga o'xshagan odamlar qolibda yashashidan o'sha davr tuzumi manfaatdorida. Sen menga tegma, men senga tegmayman qabilida shu yo'lni tutdi. Yana bitta jihati bor, o'sha davrdagi nimani Ahmad Azamda bitta gapi bor. Boshidan shisha qalpoq nima bostirib olib, o'zim oppoqman deysiz-da deydi bitta katta professor, bitta yoshroq dotsentga. Ya'ni u to'g'ri halol yashayman deydi-da, hech narsaga aralashmay yashaydi. Shuni singari Saidqul Mardon ham o'sha boshidan qalpoq kiydirib yoki bo'lmasa panjarani o'rab oladi-da, hech narsaga aralashmay yashagan odam. O'zini boshqarilayotganini bilgan odam, demak u boshqarilmayapti. Anglagan odam. Nazar Yaxshiboyevcha boshqariladi ham deb aytmaslik kerak. Sababi o'shani o'zini qurbon bo'layotganligini o'zini his etdimi, demak u ichida u tanlov qilingan. Mening nazarimda. Haliga aytadi-yu unga siz juda jasur odamsiz, ham oshna bilan yaqin do'stisiz. Shuni yozib fosh eting desa, meni mart deyapsanmi deydi. Ha desa, jur'at etishga ruxsat berishgan menga deydi. Jur'at etishga asarni muammosi faqat o'zini anglashmasdi, o'zini o'zi borligini, o'zini namoyon qilish masalasi ham bordi. Ya'ni shu ma'noda hech qaysi bir u yerda asarda qahramonlar o'zini anglagan, o'zini namoyon qila olmagan. Faqat yozuvchigina, yozuvchi subyekt, muallifgina o'zini namoyon qila olyapti. Xolos, past holatdan kelyapmanda, qul qul emas, qulligini anglamagan qul deydi-yu. Nazar Yaxshiboyevni butun fojiasi shundaki, u o'zining hammasini anglab o'tiribdi. Boya polifoniya dedingizlar, shu romanda endi polifoniyaning tashqi dialogik ko'rinishi ko'ringanda, chunki qarshi kurashgan bilan polifoniyaning eng asosiy xususiyatlaridan biri ichki dialogizm. Ya'ni bir kishining o'zida, miyasida bir vaqtning o'zida bir nechta ovozlarning jaranglashi va qanday qarorga kelishi murakkablashib, ikkilanishlarida namoyon bo'ladi. Endi haqiqiy polifoniya. Bu Nazar Yaxshiboyevda, lekin garchi u masalan deylik, tashqi ko'rinishda tevarak atrofidagi lagambardorlarga boshqa obrazlarni bir tengga olmaydi. Hammasini e'tibor bersangizlar, nazar pisand qilmaydi. Lekin Saidqul Mardonqul bilan gaplashayotganda samimiylikka o'tadi. Ya'ni o'zi nima deydi, tovlanishlarida endi bu jihatdan olganda. Lekin ichki ikkilanishlari kam o'rinda ko'ringan. Men deyarli uchratmaganman, hali ikkilanib qolib nima qilishni bilmaydigan holatga tushmaydi hech qachon. Ko'p narsa haqida hukmga kelib bo'lgan, u hukmini o'zgartiradigan atrofida odam ham yo'qda u. Yo'q, o'zi holatda masalan deylik, bizorlarning ichiga tushadimi u? Kimga tushishdan qat'iy nazar nima qilinadi? Endi bir ikkita narsalarni yozib olgan ekanman, masalan jur'at etishga ruxsat berishgan. Hozir yuqorida asarda quyma gaplari bor-da, shu Murod Muhammad do'stning o'ziga xos bo'lgan. Ya'ni filning dumiga qo'ngan pashsha, kakras oshna moyiraga oshiqib qolganda shunday ta'rif beradi. Yoki endi hozir kungacha mos tushadigan bo'lib qoldi, bular hojatxonani ham adabiyotga olib kiradi. Yoki shu bugungi kunlarda internet, sotsial tarmoqlar avj olgan payti mos tushadigan gapga o'xshab tuyuldi. Hozir
kelimler uyat uyat gaplarını gaplaşıp oturaylık. Bitta o'sha gapingizni davom ettirib qo'ying iltimos. Hozir aytdingiz-ku, anglash bilan bog'liq. Shu narsalarni anglash bosqichiga chiqqan odamlarni bizga taqdim qildi yozuvchi. Ko'pincha biz aytiladi-ku, yozuvchi ijodkor asarida muammoni hal qilib berish yo'lini ko'rsatmasligi mumkin, hal qilib bermasligi ham mumkin. Lekin muammoni to'g'ri qo'yilganini o'zi asosiy vazifasini bajargan bo'ladi deb. Bu asarda qaysi biri to'g'ri tanlov qildi degan savolga javob ola olmasak ham, nima uchun tanlovlari noto'g'ri bo'lgan edi degan savolga har xil variantlarda javob topishimiz mumkin. Qurbonoy, Yaxshiboyev, Saidqulmardon, boshqalarda ham javob topishimiz mumkin, to'porda ham. To'por bilan bog'liq bitta narsani aytib qo'yishga ulgurishim kerak. To'par bilan bog'liq holatda bitta Dengiz hukmdori degan serialdagi Yami xonim degan gapi esimga tushadi. Yami xonim aytadi, Koreyada bitta gap bor dedi. Ovchi itlar ovdan keyin dasturxonga tortiladi dedi. Hamma ishlarni o'sha to'poroqni qo'li bilan qilingan va oxir-oqibat u o'zi qurbonlikka keltirildi. Shuni singari har xil variantlarda ko'rib chiqyapti-da, bizga endi bu narsalarni anglayotgan odamlarni ko'rsatdi, biz ham ular orqali tajriba orttiramiz. Anglash bosqichiga chiqdik va anglash bosqichiga chiqarib qo'yganini o'zi biz endi hayoti davomida kitobxonlar bu tajribani orttirgandan keyin o'zini hayoti davomida Yaxshiboyev xulosasiga kelib umri tugab qolmasligi kerak. Endi ular Yaxshiboyevlar duch kelgan o'sha yetib kelgan joydan hayotni davom ettirib ketish kerak. Shu tajriba bilan to'g'ri qaror qabul qilishga o'rganish kerak degan xulosa kelish mumkin. Yana Yaxshiboyev bosib o'tgan yo'lni qaytadan bosish shart emas. Bosish shart emas. Qaraki xulosa fikrlar vaqtimiz ham yakuniga yetib qoldi. Katta romanda uni biz hozir endi o'zimiz boyagi qo'limizga ellashgan tomonlar nimalardir dedik. Boya boshida boshlanishida aytdingiz, bir yosh avlodlardan o'qib juda zavqlanganini aytdingiz. Mana shu garchi bu yakkam dukkam hodisa bo'lsa ham men o'ylaymanki bu umumlashtirsak bo'ladi-da. Bu romanni hozir epik romanlarni, katta keng palatnada yozilgan asarlarni, juda katta-katta matnlarni o'qishga-da hozirgi yoshlarda, ayniqsa yosh avlodning toqati yetmas. Lekin mana shunga o'xshagan katta romanlarimizni bir o'qib ko'rishsa, o'zlari hal qilishadi. Haligi bir o'zim majburlab sevdirib bo'lmagani kabi bir o'zim majburlab o'qitib ham bo'lmaydi. Lekin biz tavsiya etamiz. Shuning uchun ham mana shu davraga chiqib, shu roman haqida qo'limizdan kelgancha fikr almashdik. Men o'ylayman, agar shu ta'sir etgan bo'lsa yoki shu suhbatdan kelib chiqib shu asarni biron kishi o'qisa, biz maqsadimizga yetdik deb o'ylayman. Bu roman bilan bog'liq bitta qiziq voqea, shuni yakunlab beramiz. Bir banker akamiz bor edi, o'ta jiddiy yigit edi. Hali galstuk bilan tug'ilgan deydik, o'ta jiddiy edi. Xurpayib yurardi doim. Keyin siz bir ko'zoynak ham taqib olgansan, ko'p o'qiysan-ku, menga bir kitob tavsiya qil dedi. Mayli, akani ham bir o'qigisi kelib qolibdi dedi, Lolazorda aytdim. O'qi dedi, yo'q, keyin aka yaxshi odamga aylanib qoldi. Haligi ozgina hozir tushunadigan, birovga bir yaxshilik qiladigan, bu hayot faqat bu qovoq solishu stol ustidan iborat emasligini tushunib qoldi, choyxonaga chiqadigan bo'ldi. Xullas, men aytmoqchi bo'lganki, Lolazor romanini o'qigan odam insonni psixologiyasini tushunishda juda katta qo'liga darslik olgan bo'ladi. Bir, hayotni nima uchun yashash kerak degan savolga ham juda yaxshi javoblar berilgan, nima qilmaslik kerak degan va mana shu Lolazorni eng oxirgi gapi bor, Lolazor romanining oxirgi satri, har neki xurofotning yaratuvchisi siz biz o'zimiz bo'lamiz degan juda zo'r xulosani beradi va Lolazor romanini o'qigandan keyin avvalgida yasholmay qoladi menimcha. Va buning uchun erinmasdan o'qish kerak. Bu romanni taxminan 3 betini o'qigandan keyin tugatishga majbur bo'lasan. Shu o'qish kerak albatta. Xursandman, Lolazor romani bilmadim, biz ham mana qariyb 10 yildan beri shu adabiyotshunoslik nima Lolazor romani trendga chiqayotganidan xursandman. Lolazor degan podkast bo'ldi, Lolazor yoshlari ichida mashhur bo'la boshladi. Lolazor bugungi kun uchun juda ham kerakli aktual asar. Shu ma'nodaki hamma yoshlar o'qish kerak bo'lgan asar. Lolazor atam do'stimiz aytgandek dars. U insonning ko'zini ochadigan asar, o'zini anglatadigan voqea hodisalarga boshqa bir rakursdan qarashga, boshqa bir mezonlarda baholab ko'rishga undaydigan asar. Shuning uchun ham
Lolazorda albatta o'qish kerak. Men ijodkor emasman, lekin 38 yoshida shunday roman yoza olgan yozuvchiga Murod Muhammad Do'stga nihoyatda juda havas qilaman. Rahmat. Astanam, Lolazor hozir aytganimizni juda keng, serqirra asarda uni har bir tomonini alohida ish qilish mumkin va bu bugun ham o'qilyapti. Bugun ham juda muhim bo'lgan jihatlar ko'p, shularning bir ikkitasini men aytmoqchiman. Bugun deylik bizda 130 yil davomida butun o'zi aslida Lolazor bo'lgan mamlakatni qay ahvolga solgan mustabid tuzum haqida va bugun go'yoki bizga o'sha xalqlarni biz davlatga aylantirdik, millatga aylantirdik, xalqqa aylantirdik deb da'vo qilayotganlar aslida bizni millatni qay ahvolga solgani, butun boshli jamiyatni qurbonoylarga aylantirgani yoki bo'lmasa bu yerda boyagidek yarim Aleksandr, yarim Shaymardonovlarni yaratib, ularni qo'li bilan qanchalik hamma joyini zaharlagani, masalan bu, ya'ni bu asar faqat mana shunaqa ijtimoiy pamflet deb bo'lmaydi, ya'ni undagi bugun uchun ham kerak bo'ladigan bitta masalan ijtimoiy xulosasi, baribir bugungi jamiyat uchun ham kerak bo'ladi. Yoki bo'lmasam ko'ra bila turib boyaga ham o'qidim, ya'ni ko'ra bila turib atrofimizda, ya'ni suniy ekilgan gullarga qarab turib butun dunyo lolazorga aylandi degan bir yolg'on tashviqotlarga o'zimizni kuchimiz sarflamasligimiz kerakligini, masalan ziyolilarga va bu sarflash nimaga olib kelishini ham ko'rsatib beradigan asar, ya'ni bugun ayni bu bugungi kunimiz uchun, bugunimiz uchun ham xizmat qiladigan shunaqa, ya'ni bu ko'plab jihatlar borki, shuning uchun bu asarni o'qishimiz kerak deb o'ylayman. Shuning uchun ham bu asarni bugun biz birgalikda ma'lum bir qismlarni gapirishga harakat qildik. Demak, bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetyapti. Barcha mehmonlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, keyingi ko'rsatuvlarda yaxshi va yangi asarlar muhokamasida uchrashguncha deb qolamiz. Xayr, salomat bo'ling.